Voy voy, namuncha mutaxassislar ertalabdan chiqib olib, olma sirkani ham ertalabdan ichinglar deb aytishadi, bilmayman. Yana ba'zi birlari chiqib, ertalabdan olma sirka ichsanglar, kalsiylar tushib ketadi deydi. Qanaqa qilib ichishi, nima uchun foydaliligini o'rgatishmaydi oxirigacha. O'zim sizlarga o'rgataman, jononalarim. Olma sirkani ertalabdan ichilmaydi. Olma sirkani kechqurun ovqatdan so'ng 2 soat so'ng, deyarli soat 10larda ichiladi. Aytaymi nimaga? Chunki mana bundoq o'ylab ko'ringlar. Uyinglarda idish tovoqlaringiz yuvuqsiz qolib ketsa, uni yuvish kerak, ertalabgacha shayton, jin tegadi degan gaplar bor, bilasizlar, din taraflama. Inson o'zi ham xuddi shunaqa. Inson uxlaganda xurra yotadi yoki bo'lmasam og'zini ochib yotadi, to'g'rimi? Hamma ham tishlarini, og'zini yuvib yotmaydi. O'shaning uchun kechqurun ovqatdan 2 soat so'ng uyqudan oldin issiqqina 1 stakan suvga 1 qoshiq olma uksusi solib ichib yotilsa, og'izdagi mikroblarni, hamma insonni tanasiga zarar beruvchi ovqatlarni, qoldiqlarni yuvib tozalash uchun ichiladi. Aslida payg'ambarimiz ham aytganlar, salomat bo'ling desanglar, olma uksus ichinglar deb. Kechqurun qo'rqmasdan ichaveringlar. Endi kalsiy miqdori tushib ketadi degan ayollarimiz, har yili siz kalsiy, magniy, sink ichib yursangiz, sizda ruhiy holat ham, suyaklaringizdagi yetishmovchiliklar ham va magniy uyqu faoliyati ham yaxshi bo'ladi. Olma uksusini esa qo'rqmasdan ichaverasizlar. Ko'pchilik mayda-chuyda yeb yurishdan o'zini tiyolmaydi va o'tibegini oshqozonini dimlab qo'yadi. Shunaqa kasalliklar vujudga kelishiga o'zi sababchi bo'ladi va og'izdan juda ham badbo'y hidlar keladi. Yonida yaqinlashib tura olmaysiz. Shuning uchun olma sirka ichiladi. Olma sirka ichaklarni tozalaydi, shlaklarni yaxshilaydi, ichni yaxshi kelishini ta'minlaydi. Sizga noxushlik bo'ladigan holatlarni bartaraf qiladi. Yana eng zo'r yo'lini aytaymi? Olma sirkani homilador bo'la olmayotgan kelinlar olma sirka ichinglar, заниматься qilinglar, хотя бы 10 000 qadam yuringlar. Follikulalar yaxshi ishlashni boshlaydi, yorilishni boshlaydi va homilador bo'lishni boshlaydi. Haftada 3 kun shug'ullaninglar deyapman. Kechqurun olma uksus ichinglar deyapman. Intim hayot to'g'risida tushuncha beryapman va homilador bo'lib ketishyapti o'z-o'zidan. Aytib qo'ying, magazinni olma sirkasi bo'lmaydi. Chet elniki asali degani bo'lmaydi. O'zimizda tayyorlangan qo'l bola shaxsan olmani o'zidan tayyorlangan olma sirkani ichish tavsiya qilaman. Va endi shundoq zo'r ma'lumotlarni bersam-u, anqayib o'tiraversangiz, qolgan jononalarga ham mundoq qilib отправить qilib yuboringlar, ular ham bilib qo'ysin.